Qadimiy Andijon Farg'ona vodiysining janubi sharqida, manzarali tepaliklardan birida joylashgan. Ushbu shahar o'zining 2000 yildan ortiq ulug'vor yoshi bilan mashhurdir. Bu yerda taniqli shoir va harbiy sarkarda, Buyuk Temuriylar sulolasining vakili, Hindistondagi 300 yildan ko'proq hukmronlik qilgan imperiyalarning biriga asos solgan Zahiriddin Muhammad Bobur tug'ilganligi ham faxrlidir. Aniq aytishadi, ana shu ekspeditsiya jarayonida yerni tekshirganda, u yerda haqiqatan dengiz osti to'g'oni borligi. Aynan ana shu to'g'onda baliqlar, katta-katta ulkan baliqlar suzib yurganini ham mutaxassislar ko'rgan, shu nima orqali, maxsus qurilmalar orqali. Shunda aytilib o'tilgan, bu yerda yer osti dengizining qobig'i saqlanib qolgan, bu yerda ochib bo'lmaydi. Agar ochiladigan bo'lsa, suv bosib ketishi mumkin deb. Ilmiy izlanishlar davom etyapti. Mana o'tgan yili biz boshladik. Juda ham bu izlanishlarimizda hali fanda teoriyada bo'lsa ham, amaliyotda bajarilmagan, ko'rilmagan kashfiyotlar, hali qatlamlar, yerosti qatlamlari va juda ham ko'p hali geologik qatlamlarni noyob turlari aynan mana shu joylarda aniqlanyapti. Mana hozir ko'ryapsiz, ana shu joylarda ham ariqlarda neft oqyapti. Mana bu g'or degan biz men o'zim biolog bo'lganim sababli juda ham hali chuqur o'rganishga harakat qilyapmiz. Endi bu boshlanishi, hali oldinda juda ham katta ishlar, vazifalarimiz turibdi. Andijon viloyatining sharqiy qismi, markazdan 80 km uzoqlikdagi Qoradaryo sohilida Buyuk Ipak yo'li tarmog'ining birida dastlab qishloq sifatida tashkil etilgan Xonobod shahri joylashgan. Xonobod vodiyning eng so'lim maskani. Shahar hududidan oqib o'tuvchi 5 ta daryo va kanallar, kattaligi jihatidan respublikamizda 3-chi o'rinda turuvchi Andijon suv ombori hudud iqlimining mo'tadilligini ta'minlab turadi. Xonobodda kishini hayratlantiruvchi yodgorliklar nihoyatda ko'p. Shulardan biri Kamartosh g'oridir. Qizg'ib turibdiki, qizil. Bu oldiniga juda ko'pchilikda shaxsan o'zimni ham boshimni qotirgan, qanday bu paydo bo'lgan deb. Mana akademik olimlarimiz keldi, ular ham juda ham ko'p izlanishdi. Lekin savolimizga javob bo'lmayotdi. Mana kuni kecha yaqinda yana sel kelib turib, yomg'ir oqimida neft yo'lini ochib qo'ydi. U yerda qadimdan neft bor ekan. Bu yer neft to'g'onini o'rni bo'lgan ekan. Ana shu dengiz osti tubi bo'lsa ham, neft chiqayotgan neft suvga sizilib, qumlarga asrlar davomida yig'ilib, bu neft chiqindilari. Ko'ringki, mana sizilib, qotib, yana ustiga shamol orqali, suv orqali kelgan qumlar to'planib, og'irligi bosgan sari buni zichligi ortib, toshga aylanib qolgan. Mana ko'ryapsiz, hozir yana yuramiz. Biz aynan dengiz joylarimiz juda ham ko'p. Asosan qumtoshdan tarkib topgan. Ularga qarab turib, uni davrlashtirish ham mumkin. Bundan tashqari, so'nggi yillarda Xonobodni tadqiq qilish davomida yangidan yangi manzilgohlar va yodgorliklar aniqlanmoqda.
qarab harakatimiz astoydil bo'lyapti. Lekin juda katta kutilmagan yutuqlarga erishyapmiz. Albatta, aholi hali bu joylarimiz juda ham gavjum joylarga, hatto ichki turizmimiz, xalqaro turizmning eng qaynoq uchog'iga aylanadigan maskanlardan biri. Mana bu toshlar bo'lsa, mana ko'rib turibsiz qatlamlar, mana bu qatlamlarda mana g'ish sifatida ko'rinib turibdi. Bular ana shu davrlarda namligi yuqori bo'lgan. Ob-havo namligi yuqori bo'lgan paytda qumni namligi ortib borgan. Shuni hisobiga bular g'ish sifatida qotib qolgan. Bu hattoki iqlimni ham, davrni ham aniqlab beradigan haqiqiy ilmiy metodik markaz desak ham bo'ladi. Bu albatta ilm-fanni rivojlantirishda, kasb hunarda ham, oliy ta'limda ham kadrlarni tayyorlashga metodik markaz hisobida foydalansa arzigulik joy. Olimlarimiz ham ilmiy darajada ish olib borsa arziydigan joy. Hali izlanishlarimiz endigina 1 yil boshlandi, lekin anchagina yutuqlarga erishyapmiz, lekin ilmiy xulosalarimiz hali oldinda. Toki tabiat ham bizga qo'shilyaptimi? Kuchli yomg'irlar tufayli mana bu adirliklar yuvilib ketdi. Mana xabaringiz bor. Yaqinda suv toshqini bo'lgan. Aynan mana shu joydan tushgan tuproqlar bu kanallarni yopib qo'ygan. Lekin buni tagida yashirin turgan mana bu qadimiy binolar poydevorlari ochilib qoldi. Buni avvaliga biz eroziya alomatlari, dengiz tublaridan qolgan qoldiqlar deb baholagandik. Lekin kundan kunga yog'ingarchilik bo'lib, uni tozalab, mana ko'rib turibsiz, haqiqiy qadimdan qurilgan inshootlarni poydevor ekanligini ochib berdi. Bu xulosaga kelishdan avval juda ko'p mutaxassislar bilan maslahatlashdik, fikrlashdik, kelib ko'rildi, o'rganildi. Oxir-oqibat mana geologlarimiz va boshqa mutaxassislarimiz tomonidan bular eski binolarda qoldig'i ekanligi aniqlandi. Buni hozir ko'rib turgan mana katta beton plitkalar bu nimani anglatadi? Bu qadimda ham ajdodlarimiz madaniyati rivojlangan, qurilish inshootlarini ham mustahkam qurganliklari, o'zlarini alohida shu qurilish mexanizmlari borligini ashu davrlarda qo'llaganliklarini ko'rsatib turibdi. Albatta bu ko'pgina mana ko'rib turibsiz. Yemirilishlar, tektonik qatlamlarda siljishlari oqibatida binolar zilzilalar bo'lgan.
mana eroziyaga uchragan, hattoki devorlar mana uqalanib, tabiatda eroziyasiga uchragan, issiqlikda, sovuqlikda kislorodga birikib, qum shakliga kelib qolgan. Lekin aynan mana bu qismlar, fundament qismlari mana saqlangan joylarni bizga yetib keldi shu kungacha. Andijon viloyatining Xonobod qir adirlari qo'ynida arxeologik qazilma ishlari olib borilmagan, o'rganilmagan bunday tartibda. Biz shu 2020-yil boshlagan qazilma ishlarimizda juda ham ko'p ochilmagan qirralarni ochishga muvaffaq bo'lyapmiz. Yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki, 72-76 yillarda Andijon suv ombori qurilgan bu yerda. Ana shu qurilish jarayonida suv omborida tubini kavlash paytida qadimiy qabrgohlar, qabristonlar, ziyoratgohlar bo'lgan. Ana shu qadimiy qabristonlarning ayrim joylarida hattoki ulkan odamlarning suyaklari topilgan, hattoki bosh suyagining o'zi 40-45 santimetr hajmda bo'lgan, bosh suyagini o'zi. Qolgan tanasi ham juda katta ulkan qabrlar bo'lgan. Demak, hozir agarda ana shu davrlarda odamlar shunchalik yo'g'on bo'lgan bo'lsa, albatta o'zlariga yarasha mustahkam binolarni qurgan. Demak, mana shu davrlarda mana bu qurilmalarni ham ulkanligi, bu albatta birgina qismi, ozgina kichkinagina saqlanib qolgan hudud. Hattoki eng bizni qiziqtirgan narsa, mana hozir pastlikdagi nimalardan oldik, mana ko'rib turibsiz. Fundament singari, hozirgi kafelda singari foydalangan joylari ham bor. Yurish uchun. Bu degani ana shu davrda ham baribir madaniyat rivojlangan. Hozir ilmiy ishlarimiz davom etyapti. Ko'pgina narsalarda nafaqat arxeolog, balki kompleks ekspeditsiyalar uyushtirish uchun harakat qilyapmiz ekspeditsiyamizni kengaytirishga, chunki o'z-o'zidan bu yerda turli soha mutaxassislarni jalb qilish taqozosi talab qilinyapti. Albatta bunga harakat qilyapmiz. Shunday qilib, 2020-yilda o'tkazilgan dala tadqiqotlari natijasida 4 ta yangi yodgorlik aniqlangan edi. Bugungi kunda esa ularning soni ortib bormoqda. Xonobod etaklaridagi adirlarda 2 ta qadimgi mozor va adir etagidagi qadimiy manzilgohlar joylashgan bo'lib, ularda miloddan avvalgi 2000-yillikning yarmidan milodiy 7 asrgacha qariyb 2000 yil davomida tadrijiy hayot rivojlanib borgan. Joriy tadqiqot xulosalari asosida keyingi mavsumga vazifa qo'yilgan. Ya'ni
Xonobod tog' yon bag'rlaridagi qadimiy manzilgoh va qabristonlarni parallel ravishda o'rganish, so'ngra ilk temir va antik davr materiallarini qiyosiy solishtirish, manzilgohning saqlanib qolgan me'moriy inshootlarini aniqlash, xonobodni qadim dafn marosimlarini o'rganish, xonobod tog' etaklaridagi qadimiy manzilgoh va qabristonlardan olingan qo'lda yasalgan idish bezaklarini o'rganish asosida chust va sho'rabashat madaniyati kulolchiligidagi rang tasvir elementlarining eylaton madaniyati kulolchilik buyumlaridagi bezaklarga kirib kelishining sabablarini taqdim etishdan iborat bo'ladi.